Bugungi sizlarga reklama qilib bermoqchi bo'lgan obyektimizni Zangiota tumani Stroymartda shunday ro'parasida joylashgan Novostroykada dupliks kvartiramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Kirish vhodnoy eshigimiz, kirishimiz bilan shunday chap qo'limizda Stroyning shkaflari bor va o'ng qo'limizda ikkinchi qavatga chiqib ketishimiz. Bu kvartiramiz 170 kvadrat, shunday chap qo'limizda zal bilan oshxonamizni studiyni qilingan. Bu yerda ko'rayotganingizdek, oshxonamizdan hamma jihozlari qo'yilgan, tayyor bo'lib turibdi. Agar kimgadir zal bilan oshxona studiyni qilingani yoqmasa, birinchi qavatimizda yana bitta xonamiz bor, u zal uchun mo'ljallangan. Agar kimgadir zal bilan studiyni bo'lsa, birinchi qavatimizda unda bitta xona spanli qivorsa bo'ladi. Bu yerda balkonimiz joylashgan, bitta kichkinagina dvorga qaragan mana mana shu yo'l yuzidagi, betonkani yo'l yuzidagi novostroykadagi kvartira sotilyapti. Remontlarimizni ko'rayotganingizda juda chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsin. Bu yerda bemalol stroyni shkaf qilib, garderobni qilib olsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bu aytib o'tganimizdek kimga agar zal birinchi qavatda kerak bo'lsa bu zal bo'lmasa spanli qivorsa bo'ladi bu xonamizni. Va birinchi qavatimiz uchun opshi sanuzelimiz joylashgan bu yerda. Vannalari o'zini unitaz mavlaniklari joylashgan. İkinci qavatimizni hozir ko'rsatib o'taman. İkinci qavatimizda asosan hamma spanlili ikinci qavatimizda joylashgan. Chiqishimiz bilan opshi sanuzelimiz joylashgan. İkinci qavatimiz uchun o'zini dush valisi bilan. Bu bitta spanlamiz. Ikkinchi qavatimiz mansabdagi bo'lgani bilan eng past joyi 2 dan baland, jeti 230 mana shunaqa balandligi. Bu spanlamizni o'zini stroyni shkaf uchun joy tashlab ketilgan. O'rtadagi yo'ligimiz oynali qilingan, ko'rayotganingizdek, oyna bilasiz, katta xona effektini beradi, juda chiroyli bo'lib turibdi, yarashib turibdi o'zi remontiga. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yana bitta spanlamiz, bu spanlamiz juda kattaroq spanla. Bu spanlamizda ham stroyni shkaf uchun joy tashlab ketilgan. Va 3-chi xonamiz, 2-chi qavatdagi 3-chi xonamiz bu bolalar uchun. Bu yerda ham o'zini stroyni shkaf uchun bitta joy tashalgan va xonamizni o'zini bitta. Remontlari juda chiroyli chiqqan, ortiqcha ko'zni charchatib qo'yadigan yaltir-yultir unaqa narsalar yo'q. Skromni chiqqan. Bu obyekt sotuvda, buni biz reklama qilib berdik. Telefon nomerlarini yozib qo'yaman, mana shu yerda telefon qilib, joyi egalaridan bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar. 170 kvadrat Stroymart Beltepa shunday ro'parasida betonkani yuzidagi Novostroykalarda 170 kvadratlik kvartira yangi remonti bilan sotuvda. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan Real Estate Murod.